Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Orban Putinni 100% punktual shaxs deb atadi. Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Rossiya prezidenti Vladimir Putinni oqilona va punktual shaxs ekanligini bildirdi. U muzokaralar olib borganida biror masalani tushuntira boshlaganda, taklif bildirganda doim punktual tarzda ish olib boradi. Men uning bu xarakterini 100%dan ham ortiq baholayman, degan bosh vazir. Urbanning so'zlariga ko'ra, Putin xotirjam, juda ehtiyotkor va punktual siyosatchi. Eslatib o'tamiz. 5-iyul kuni Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashish maqsadida Moskva shahriga bordi. Putin Orbandan Vengriya va Yevropa ittifoqining Ukrainadagi vaziyat bo'yicha pozitsiyasi bilan tanishgani aytdi. Shuningdek, Ukrainadagi vaziyatni tinch yo'l bilan hal etish bo'yicha Moskva takliflari tafsilotlari bilan tanishni so'radi. Orban esa Putin bilan hozirgi uchrashuv muhim ekanligini va Vengriya tez orada Yevropada ham Rossiya ham Ukraina bilan muloqot olib borishga qodir yagona davlatga